dünya amaliyotida birlashuv, ya'ni iqtisodiy jihatdan birlashuv jarayonlari keng avj olib ketyapti. Mintaqadagi holatini mustahkamlash nuqtai nazaridan, yaxshilash nuqtai nazaridan, iqtisodiy quvvatini oshirish nuqtai nazaridan birlashishlar yuzaga kelyapti. Mana bugungi kunda amalda bo'lib turgan birlashishlarni e'tibor berib qaradigan bo'lsak, misol uchun Arab davlatlarining ligasi. Arab davlatlarining ligasi ham asosan iqtisodiy manfaatlarni ko'zlab, aytaylik, birlashgan shu qo'shni davlatlarda iqtisodiy hamkorligi deyishimiz mumkin. Yoki NAFTA deb ataladi, misol uchun Shimoliy Amerika erkin savdo zonasi deyiladi. U yerga mana Qo'shma Shtatlar dunyoda eng katta yirik davlat bo'lsa ham, aytaylik, shu Kanada yoki Meksika davlatlari bilan erkin iqtisodiy, erkin bozor zonasini tashkil qilishgan, qaysiki o'sha millati uchun, davlati uchun xizmat qilayotganligi uchun shunday birikmalarni tuzishgan. Yoki mana bilamiz yaxshi BRICS. BRICS, ya'ni Braziliya, Rossiya, mana Hindiston, qarang, hattoki chegaralari bir-biriga tutash bo'lmasa yoki yaqin bo'lmasa ham, aytaylik, Janubiy Amerika misol uchun. Maqsad avvalo millatni, davlatni manfaatlari uchun bu birlashmalarni tashkil qilish nuqtai nazaridan amalga oshirilgan. Shu nuqtai nazardan e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, mana Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqini tashkil bo'lganligi, ya'ni 2015-yilda tashkil bo'lgan bo'lsa, bugungi kunda mana xabaringiz bor, 5 ta davlat: Armaniston, Belarusiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Rossiya davlatlari a'zo bo'lib turibdi. Bulardagi eng katta yutuqlardan aytishimiz mumkin, bu boshqona, yagona boshqona kodeksini amalga kirishi. Bugungi kunda Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi eng integratsion loyiha sifatida baholanyapti dunyodagi. Ya'ni integratsiyalashga, bir-biriga chuqur kirib borgan integratsiyalashgan jarayon sifatida qaralyapti. Shuningdek, bu yerdagi eng katta yutuqlardan bittasi bu tovar, kapital, ishchi kuchini, xizmatlarni erkin o'tishi. Biridan biriga erkin, misol uchun hech qanday chegarasiz, hujjatlarsiz, qo'shimcha rasmiylashtirishlarsiz, raqamlarga e'tibor beradigan bo'lsak, yig'ima holdagi yalpi ichki mahsuloti 1.8 trillion dollarga yetdi hozir. Bu tashkilotda yalpi ichki mahsuloti. Yoki aholisi 180 milliondan ortib ketdi. Gaz qazib olish hajmi bo'yicha dunyoda birinchi o'rinda. Shuningdek, elektr energiya, ko'mir qazib olish yoki elektr energiya yetkazish yoki mineral o'g'itlar yetkazib berish bo'yicha ham dunyoda yetakchi, ikkinchi, uchinchi shunaqangi o'rinlarda turibdi. E'tibor berib qaraydigan bo'lsa, 2030-yilgacha bu davlatlar hozir yagona transport va energetika tizimiga o'tishmoqchi bo'lishyapti va yagona moliya bozorini, yagona moliya bozorini ham yo'lga qo'yish, ya'ni o'sha qimmatli qog'ozlar bozori bo'ladimi? Bu degan investitsiyalar, ya'ni moliya bozori birinchi navbatda bu investitsiyalarni bemalol o'zaro harakati bo'ladi. Mana keyingi paytda e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, O'zbekistonga 2018-yilda 5.3 million, ya'ni 5 milliondan ortiq turistlar kelgan. Shundan 3.7 million yoki 70%dan ortig'i ana shu Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'lgan davlatlardan, 70%dan ortig'i kelyapti. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'lishimiz orqasidan o'ylaymanki, bu jarayon yana bir necha marta ortadi. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kiradigan bo'lsak, bir qator turizm sohasida yutuqlarga ega bo'lamiz. Birinchidan, bular yagona turizm xizmati tizimi o'rnatilyapti hozir. Qolaversa, o'z mamlakatlaridagi hujjat bilan, masalan, rasmiylashtirib, bu yerda rasmiylashtirgan hujjati bilan bemalol tur kompaniyalarimiz bor-ku. Bemalol o'zini odamlarini o'sha boshqa davlatlarga ham olib borib yurishi mumkin. Ular ham bizga kelayotganda uni qaytadan registratsiya qil, qaytadan, bilasiz endi, eng murakkab narsa bu byurokratiya. Bitta narsani imzo olish uchun, bitta ruxsat deydi, muhr qo'ydirish uchun kerak bo'lsa, haligini o'zini qancha odamni bezillatadida katta-katta vaqt kelsa bizneslar to'xtab qoladi. Shuning uchun mana bu rasmiylashtirish, mana bu har xil to'lovlar to'lash, ya'ni viza to'lovlaridan tortib boshqa to'lovlar, bularda hammasi yechimini topadi. Bu yagona infratarkib kommunikatsiyalar o'rnatilishi oqibatida mamlakatlarda o'rtasida nafaqat biz
ular da uchun ham manfaatli bo'ladi. Shuning uchun turizm sohasi bu juda ham katta daromad keltiradigan manbaga aylanishi mumkin deb hisoblayman. Bu integratsiya ilmiy tadqiqotlarga yo'l ochadi. Ya'ni hozir bu davlatlarning o'rtasida, demak, ilmiy tadqiqot va bilim olish jarayonida o'zaro kelishish, integratsiyalashish, ya'ni bir-birini birgalikda tadqiqotlar o'tkazish, birgalikda fan ishlarini olib borish, birgalikda ta'lim berish masalalari yo'lga qo'yilgan. Shu nuqtai nazardan agar O'zbekistonda bu jarayonlarga qo'shilishligi o'z-o'zidan mamlakatimizni mana bu integratsion jarayonlarga ham qo'shilishiga imkon tug'iladi. Eng katta muammolardan bittasi bu ta'lim hujjatlarini tan olinishligi. Oliy ta'lim bo'ladimi yoki maxsus o'rta ta'limlar bo'ladimi? Bular o'zaro bir-birini tan olish jarayoni yo'lga qo'yilishligi. Qolaversa malaka oshirish jarayoni. To'g'risini aytishimiz kerak, yirik ana shu sanoat korxonalari bo'ladimi, Rossiyani, Qozog'istonni yoki boshqa o'sha integratsiya qilinadigan davlatlarda, Belarusiyada juda katta yirik korxonalar bor. Bularda malaka oshirishni tayyorlashimiz kerak. Ular bilan birga hamkorlikda tadqiqotlar, ilmiy tadqiqotlar olib borish kerak. Bularda hammasiga yo'l ochiladi. Qolaversa, hamkorlikdagi laboratoriyalar tashkil qilish, hamkorlikdagi turli startaplarda amalga oshirish, texnoparklar tashkil qilish hamkorlikdagi. Chunki moliyalashtirish ikkala tarafdan birgalikda amalga oshiriladi. O'z-o'zidan hali yuqorida aytganimdek, bu sinergetik samarani keltiradi, ya'ni birdaniga o'sish samarasini keltirib chiqaradi.